mamlakatimizda xotin-qizlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatda tutgan roli va o'rnini oshirish masalasiga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan oqli ayollarimiz va go'zal qizlarimiz bugun har sohada, har jabhada faoliyat yuritib, katta-katta yutuqlarni qo'lga kiritishmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda ham o'z kasbini sevgan va muvaffaqiyatlarga erishayotgan xotin-qizlar haqida so'z yuritamiz. Ko'rsatuvimizning dastlabki qahramoni Marjona Jo'raqulova. 2003-yilda Qarshi shahrida tug'ilgan. Orzulari osmon bo'lgan Marjonaxon bugungi kunda Shahrisabz pedagogika instituti xorijiy tillar yo'nalishining 3-bosqichida tahsil olmoqda. Eng qizig'i u o'z ish faoliyatini maktabda o'qib yurgan kezlarida yo'q, kamalak bolalar tashkilotidan boshlagan. Men Qarshi shahrida tavallud topganman. İlk sabahımızda, yani ilk harf o'rgatgan, qaysir ma'noda savodimizni Qarshi shahridagi 4-chi murtali maktabda chiqarganman. Maktabga borgan vaqtimda o'sha katta hayajon bilan, ko'p bilimlarni, yangi bilimlarni o'rganishga harakat, o'sha boshqacha ishtiyoq bilan maktab ostonasidan qadam qo'yib, birinchi ustozimizning qo'llarini qattiq tutib, ko'p narsalarni o'rganishga harakat qilganmiz va juda ham qiziquvchan bo'lib, har xil savollar bilan qolgan sinfdoshlarimga nisbatan ustozimni ko'p savollar bilan qiynardim qaysir ma'noda. Nimaga bunaqa, nima uchun bunaqa bo'ladi degan savollarni juda ham ko'p berardim. Husnixatim o darajada chiroyli bo'lmagan, shuning uchun ustozim qiynalardi. Husnixatimni chiroyli yozdirish uchun mehr bilan, o'sha qalam bilan ruchkani qo'lga tutib, harflarni o'rgatganlar va shu jarayonda 2-3 marta harakat qilsam ham husnixatim chiroyli bo'lmagan. Va ustozim shu vaqtda qachonki inson harakat qilsa, ko'proq mashq qiladigan bo'lsa, hamma narsani to'g'irlash mumkin. Qachonki ko'p harakat qilsang, mas'uliyat bilan yondashib, shu qaytmasang ortga yozaversang, albatta husnixating chiroyli bo'ladi degan bir to'g'ri ma'noda motivatsiya bergan va shuni tushunganmanki, har doim qaysir ishni boshlagan vaqtingiz boshida oson bo'lmasligi mumkin, lekin ortga qaytmasdan shuni oxirigacha borsangiz va aynan qayta-qayta takrorlayversangiz, mashq qiladigan bo'lsangiz, albatta yaxshi natijaga erishingiz mumkinligini maktab davridan qaysir ma'noda anglaganmiz va shuning uchun 20 yillik hayotim davomidagi ko'p eng muhim bo'lgan xulosani shu maktab davrida ham qaysir ma'noda olganmiz. Maktabda 9 yil davomida o'qidim, o'z ustimda ishlashga harakat qildim, ustozlarimizni to'g'ri yo'naltirishi va o'zimni qiziqishim bilan yoshlar tashkilotida sardor bo'ldim. Aynan kamalak bolalar tashkilotida viloyat kamalak sardori, viloyat ittifoq sardori sifatida ishlab, aynan shu sardorlikni tuman, shahar bosqichi, viloyat bosqichlaridagi faoliyatim yuzasidan harakatlarim natijasida respublikada ham sardor bo'lib, 1 yil davomida Toshkent shahrida ham o'qib, ham respublikada butun mamlakatimizdagi maktablarda faoliyat olib borayotgan maktab sardorlari faoliyatini muvofiqlashtirdim. Hamda Qarshi shahridagi 2-chi akademik litseyda o'qish faoliyatimni davom ettirganman va aynan bu yerda iqtisod yo'nalishida tahsil oldim. Va mana shu aniq fanlar bilan xorijiy tillarda qiziqishim borligi va bir o'zimni shu sferada kelajagimni qaysir ma'noda so'nggi qarorlarim shu yo'nalishda bo'lganligi uchun ham tahsilimni davom ettirdim. Va matematika hamda ingliz tilini chuqurroq o'rganishga, hisob-kitob va xorijiy tillarni kollaboratsiya qilib o'rganishga harakat qildim. Navbatdagi qahramonimiz Shohsanam Bobojonova 1996-yilda Qarshi shahrida tavallud topgan. Ilm tog'ining eng baland cho'qqisini zabt etmoqqa kirishgan Shohsanam xon bugungi kunda viloyatdagi eng yosh doktorantlardan hisoblanadi. U bugungi kunda Shahrisabz pedagogika institutida faoliyat yuritmoqda va yosh avlodga ilm sirlaridan saboq bermoqda. Men Qarshi shahrida tavallud topganman va ilk maktab bosqichlarimni Qarshi shahridagi 9-chi o'rta umumiy ta'lim maktabida boshlaganman va har bir narsa, har bir bilim albatta fundamental bilimga bog'liq. Meni ham hozirgi kungacha kelishimda albatta maktab bosqichi juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Sababi 9-chi maktab ham tartib jihatidan ham bilim jihatidan bizga juda katta yo'l yurib o'rgatdi. Bizning sinfimizda o'qiyotgan paytimizda sinfdoshlarimiz o'rtasida sog'lom raqobat muhiti yaratilgan edi va bizni har bir bilim egallashimizda, yuqori natijaga chiqishimizda albatta ushbu sog'lom raqobat juda ham katta imkon berdi va bizni mana shunday marralarga yetishimizga sababchi bo'ldi. Sababi sinfdoshlarimiz bilan bellashib, bahslashib, birgalikda ilm o'rgandik va albatta hozirgi kungacha bo'lgan jarayonga yetib keldik. Hozirgi kunda biz albatta mana shu boshlang'ich bilimlarimizni endigi amaldagi holatlarini ko'rib kelmoqdamiz va albatta maktab bosqichidan keyin
Qarshi shahridagi 2-sonli akademik litseyda ta'limni davom ettirdim va endigina qadam bosgan maktabdagi sargina ulg'ayib, katta hayotga qadam qo'yayotgan dastlabki bilimlarimiz ana endi rivojlana boshladi, kurtak yoza boshladi. Biz endi o'z maqsadlarimizni, o'z yo'llarimizni tanlay olish qobiliyatiga ega bo'ldik. Mahliyoxon Mannonova 1988 yılda Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tavallud topgan. Tabiatan kamtarin va o'ta muloyim bo'lgan Mahliyoxon bolaligidanoq milliy liboslarimiz va ularning o'ziga xos bezaklariga havas bilan ulg'aydi. Bugungi kunda o'z faoliyatini xuddi ana shu yo'nalishda olib borayotgan faol tadbirkorlardan. Bolaligimda mana shu kelinlar sarilarini keyin taqinchoqlarni yasashga, kelinlarni yopinchoqlarga qo'l mehnati bilan o'sha toshchalarni yopishtirilardi. Shuni yaltiroq toshchalarga qiziqib, men ham qiziqqanim tufayli o'sha hunarni o'rganishga harakat qilganmanda, keyin o'zim ham o'sha qo'shnimiz Xursinapadan kelinlik liboslariga milliy bezak bera boshlaganman. Dastlab 3-4 sinflardan shogird bo'lib tushganman. Birinchi bo'lib o'sha toshlarni bezashni o'rganganman, keyin tikishlarni o'rganganman, keyin o'sha toshlarga, o'sha kelinlik liboslariga qo'shib zargarlik mahsulotlarini ham zamonaviy uslubda milliy liboslar yaratishga o'zim hissamni qo'shganman. Men ustozimdan 5 yil davomida hunarmandchilik sirlarini o'rganganman. Men ham o'sha bolalarcha qiziqish bilan o'shanga tasavvurga ega bo'lganman. Mana hozir ham esimda turibdi, kelin liboslarida yaltillab turgan narsaga odamda ko'zi tushadi birinchi o'rinda. Yarqiroq bo'lganligi uchun men ham ko'proq o'sha ko'proq toshlarni bezasamda bejirim qilib qo'yishni xohlardim. Bu hunarni o'rganishga chin ko'ngildan qiziqdim. Yoshligimdagi qiziqishim men hozirgacha ham davom etmoqda. Malika Alixanova viloyatimizdagi rahbar ayollardan biri. O'ziga xos shijoat, kuch, g'ayrat va mas'uliyat bilan o'z ishiga yondashuvchi bu qahramonimiz bugungi kunda Yoshlar ishlari agentligining Shahrisabz shahar bo'limi boshlig'i vazifasida faoliyat yuritib kelmoqda. Men Toshkent shahrida tavallud topganman. Toshkent shahrida bolaligim o'tgan. Undan keyin ota-onam bilan Qarshiga ko'chib kelib, Qarshi shahridagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tahsil olganman. Maktabda juda ham faol qizlardan bo'lganman, ya'ni xotiram juda ham kuchli bo'lgan. Aynan bitta she'rni yod olsam, uni birdaniga o'sha joyda o'zida aytib berganman. Va maktabda sinfdoshlarimga nisbatan 2 yil ertaroq maktabni tugatganman. Ko'rsatuvimiz qahramonlarining o'z kasbi va sohasini qanday boshlaganliklari va bu yo'ldagi asosiy qadamlar haqidagi fikrlar bilan ham qiziqdik. Oliy ta'limda talaba bo'lgan vaqtim, demak, ma'lum bir muddat Toshkent shahrida faoliyatimni davom ettirganimdan so'ng ota-onam bag'rida yaxshi tahsil olaman, ular bilan birga ko'proq vaqtim o'tkazaman degan rejalarim bor edi. Lekin oliy ta'limim Shahrisabz shahrida joylashganligi uchun bu yerda ham baribir mustaqil, haqiqiy talabalik muhitini his qilgan holatda oliy ta'limda o'qish imkoni paydo bo'ldi. 2020 yil Shahrisabz davlat pedagogika institutiga qabul qilindim va aynan xorijiy til va adabiyot, ingliz tili yo'nalishida tahsil olish uchun qaysir ma'noda bir muhim qadamlarimni oliy ta'limga qo'ydim. Va bu yerda o'qiyotgan vaqtimda nafaqat talaba, balki yoshlarning eng ilg'or yetakchisi sifatida o'qishga qabul qilinding. Ijtimoiy faollikni to'xtatib qo'ymagan, faqat tadbirlarda faol ishtirok etib o'qish tashab qo'ymagan degan mazmundagi bir gap-so'zlarni o'zi ham zimmangizga katta mas'uliyat yuklaydi. Va bu mas'uliyatni his qilib, ikki karra o'zingizni namoyon etishga harakat qilasiz. Oliy ta'limdagi birinchi yilda nafaqat talaba, balki mana shu pedagog jamoada mas'ul xodim ham bo'lish nasib etdi. Va aynan rektorning yoshlar masalalari bo'yicha maslahatchisi hamda yoshlar yetakchisi sifatida ish faoliyatimni boshladim. Birinchi kurs talabasiman. Bu yerda mendan katta bosqichda o'qiyotgan talabalar bor. Ularga yetakchilik qilish, ularni ortizdan ergashtirish bu juda katta mas'uliyat va hali oliy ta'limda yangi bo'lgan talaba uchun adaptatsiya jarayonlari umuman oliy ta'lim men uchun yangi maktab edi va birinchi yildan ko'p katta tajriba bo'ldi. Ular bilan ishlash, loyihalar o'tkazish, o'zimizning ustimizda aynan mutaxassisligimiz bo'yicha mustaqil manbalarga tayanib ma'lumotlar o'rganish bu juda ham hayotimdagi eng muhim va qiziqarli o'tgan yillardan biri hisoblayman. Chunki birinchi bosqichda talaba bo'lib qabul qilingan vaqtimiz hali biz shaharni yaxshi bilmaymiz.
manada. İnsanda muhtemel yaşlı kısımlar gelmez. Bizde savollar cüdeyim kop. Kanaka bolarken, ondeli olarken mamadigen. Kop yine savollar bolgen. Lekin tizimde her kanda insanı muvaffaqiyatli bolishi de, yani onun faaliyeti tizimli tashkil etishi de. Ustozlarning roli cüdeyim kattada bo'ylayma. Albatta, oliy ta'limda cüdeyim kop insanlar. Bizga ustozlik qilishdi. Biz ularni etaklarini mahkam tutib, o'g'itlarga amal qilib, faoliyatimizni yaxshilashga, bilmaganimizni o'rganishga, bilganimizni esa tengdoshlarimizga o'rgatishga harakat qildik va mana 3 yildan buyon oliy ta'limda ham yoshlar yetakchisi sifatida ishlayman, ham mana shu ta'lim muassasasida o'qiyman. Oliy ta'limni o'zida ham qaysir ma'noda bir ma'lum bir yutuqlarni, natijalarni qayd eta oldim. 3 yil davomida Mirzo Ulug'bek vorislari ko'rik-tanlovini respublika bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritib, tilla qizma bil ilovam uchun demak, investitsiya ajratilishiga erishdim. Shu bilan bir qatorda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan o'tkazilgan yil talabasi ko'rik tanlovida ham faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Hamda Suyuma G'aniyeva nomidagi stipendiyaga ega bo'ldim. Ziyo forum xalqaro fondi tomonidan mamlakatimizdagi 100 nafar iqtidorli talabalarga bag'ishlangan top 100 nafar iqtidorli talabalar almanaxidan ham viloyatimizda 2 ta talabani qabul qilingan bo'lsa, o'sha 2 ta talabadan biri aynan bizni oliy ta'limimizda o'qiyotgan talabalardan biri sifatida e'tirof etilib, shu kitobdan ham joy oldim. Ko'pchilik natijaga erishsangiz, keyin ular aytadi, faqat bittasan emas-ku, boshqalarga imkon ber va albatta o'zingiz ustingizga ishlaganingizdan keyin qaysidir marralarni, chegaralarni zab etganingizdan keyin siz o'sha chegarani qayta zab etishni xohlamaysiz. Albatta yangi masofalar, yangi chegaralar tomon siz borasiz, o'sha chegaralarni chegarasiz qilish uchun. Va men aytmoqchimanki, o'zini ustida ishlayotgan faol tengdoshlarimga, siz yutuqlarga, ma'lum bir yutuqlarga erishganingizdan keyin ham bo'ldi, yetadi deb kimdir sizni yoningizni qaysidir ma'noda sizga biroz dam ol, yetadi hozir shu yoshingga desalar ham ularning gaplariga quloq tutmanglar. Demak, mana 2-3 yildan buyon dunyo bo'ylab tajriba almashish, tajriba ko'rish va tengdoshlarim bilan fikr almashish imkoniyatini qo'lga kiritdim. Dunyoning turli burchaklarida bo'lib o'tgan konferensiya va samitlarda ishtirok etdim. Xususan Rossiya, Turkiya hamda Markaziy Osiyoning bir necha davlatlarida mamlakatimiz nomidan ishtirok etib, o'z fikrlarimni bildirdim. Va meni tinglayotgan tengdoshlarimga bir maslahatim bor, qaysidir ma'noda do'stona maslahat. Siz mana shunday xalqaro konferensiyalarda, forumlarda albatta nutq so'zlayotgan vaqtingizda xalqaro, ya'ni xorijiy tillardan nutq so'zlashingiz kerak va aynan mana shu til eng muqobil til sifatida va sizni nutqingizni eshitayotgan inson nima deyotganingizni his qilishi uchun ham albatta katta mehr bilan xorijiy tillarni o'rganish kerakligini va oliy ta'limda biz o'rganayotgan mutaxassisligimizda ham raqobatbardosh kadr bo'lishimiz kerakligini aytmoqchiman. Men ham 2014 yilda Qarshi davlat universitetiga o'zbek filologiyasi fakultetiga o'qishga kirdim va albatta endi haqiqiy bilim, haqiqiy ilm va katta hayot, katta maktab boshlandi va ushbu davrdan birinchi kurslik chog'imdanoq men Qarshi davlat universiteti stipendianti bo'ldim va ushbu dastlabki olgan stipendiya menga juda ham katta mas'uliyat yukladi va hali orzu qilib yurgan ilm yo'liga kiraman degan qiz bola uchun bu birinchi qadam bo'ldi deb ayta olaman va meni keyingi natijalarim uchun turtki vazifasini bajara oldi va 2016 yilda Navoiy nomli davlat stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Navoiy nomli davlat stipendiyasi sohibasi bo'lganimdan keyin davlat grant asosida magistraturaga o'qish imkoniyatini qo'lga kiritdim va bu juda ham katta natija, ayniqsa qiz bola uchun ta'lim jarayonini davom ettirish, ilmiy bilim jihatlarini yuksaltirish uchun albatta imkon bera oladigan natija deb o'ylayman dedi va ushbu bosqichda men hali birinchi ilmiy tadqiqot ishlarimni boshladim. Bakalavriat paytimdan boshlab o'zbek tilida uchraydigan va hozirgi kunda eng dolzarb mavzulardan bittasi bo'lgan antropocentrik tilshunoslikka juda ham katta qiziqishim uyg'ondi. Sababi tilshunoslik faqat tilshunoslik uchun emas, albatta u jamoa uchun, jamiyat uchun xizmat qilish kerak. Men eng katta oliy maqsadim shundan iborat bo'ldiki, tilini jamiyatga bog'lab o'rganish va bakalavriatdan boshlab magistratura bosqichlarida ham albatta bitta mavzuni tanladim va bitta mavzu ustida ish olib bordim. Ya'ni insonlarning nutqida, insonlarning shakllanishida ma'naviyatning yuqori bo'lishi, aynan ma'naviyatga oid bo'lgan axloq so'zini naqadar kerakli ekanligini his etdim va aynan ushbu tadqiqot ishlarimda ham o'z aksini topgan bu mavzular, sababi bugungi kunda bilimli yoshlar bo'lishi mumkin, jamoatchi yoshlar bo'lishi mumkin. Albatta u yuksak ma'naviyatli bo'lsagina jamiyatga foydasi tegadi. Albatta hozirgi kunda men bakalavriat, magistratura bosqichlarini davom ettirib, ta'limning eng yuqori bosqichi bo'lgan doktorantura, ya'ni tayanch doktoranturaga ham o'qishga kirdim. Aynan 2022 yilda doktorant bo'lgan bo'lsam, tadqiqot ishlarimni boshlab
tezroq aynan jamiyatga mening ham hissam qursin degan maqsadda aynan jamiyatimiz uchun, tilimizning ravnaqi uchun o'zimning ham ozgina bo'lsa-da hissamni qo'shish maqsadida tayanch doktoranturada o'zbek tili ma'naviyat leksik semantik kategoriyasining axloq umumiy semali atovirliklari mavzusida ilmiy tadqiqot ishimni boshladim. Hali birinchi kursligimdanoq aynan da tayanch doktoranturada tadqiqot ishimni yakunladim va 2022-yil 28 dekabrda o'zimning filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktor PhD dissertatsiyamni muvaffaqiyatli himoya qildim va men eng vaqtli kunim hisoblanadi. Sababi men boshlagan dastlabki tadqiqotimni mana shu kunda yakunladim va jamiyatga ozgina bo'lsa ham mening hissamni qo'shish maqsadida qilgan ishlarim mana shu kunda yakun topdi va jamiyatimiz uchun, tilimizning ravnaqi uchun o'zimni hissamni qo'shish maqsadida axloqqa oid bo'lgan lug'at kitobi ham yaratdim. Ilmiy rahbarim bilan maslahatlashib, komillik sari ilk qadam deb nomlangan kitobimni nashr ettirdim va Qarshi shahridagi barcha maktabgacha ta'lim muassasalarida ushbu kitobimning taqdimoti bo'lib o'tdi va jajji bolajalar nutqida o'zimni yozgan she'rlarim va ularga bergan izohlarimni ko'rib, eshitib, buni his qilib shunaqa baxtli inson bo'ldimki, jamiyatda bolajonlar aynan ushbu ma'naviyatga oid bo'lgan so'zlarni qisman bo'lsa ham tushunishib, yodlashib, albatta ular nutqida ko'chirib gapirishlari menga juda ham katta baxt edi deb ayta olaman. Taqdir taqozosi bilan Qashqadaryoni eng chiroyli hunarmand shahri bo'lgan Shahrisabzga kelin bo'lib keldim. Bu yerda ham men hunarmandlar oilasiga kelin bo'ldim. Qaynotam eshik rom yasovchi hunarmand edilar. Turmush o'rtog'im esa zargar ustalar. Qaynonam kashtachilikka qiziqqanlar. Yana men Shahrisabzga kelin bo'lganimdan keyin men turmush o'rtog'imdan zargarlik sirlarini o'rganishga harakat qildim. Qaynonamdan kashtachilik hunarini o'rganishga harakat qildim. Bugungi kunda men ham kashtada o'zman. Ham gilamchiman, ham zargarman. Ham kelin liboslarini yarataman. Yaratuvchi dizaynerman. O'sha kelin liboslariga bezak beraman. Kelin liboslariga mujassamlashgan holda o'sha zargarlik mahsulotlarini qo'shib, kelinlarimizni chiroyiga chiroy qo'shadigan o'sha zargarlik buyumlarini ham yasashga harakat qilaman. Qarshi davlat universiteti xorijiy tillar fakultetini ingliz tili yo'nalishida tahsil olganman. Ingliz tili fani juda ham meni juda ham yaxshi ko'rganman bu fanni. Undan keyin 4 yil davomida o'qidim. O'qiganimdan keyin esa Qarshi shahridagi bank kollejida 2011 yili Qarshi shahridagi o'sha bank kollejida ingliz tili fan o'qituvchi sifatida o'z faoliyatimda ilk bor boshladim. Endi yoshlar bilan ishlash menga juda ham ko'proq yoqqanligi uchun, tashkilotchiligim borligi uchun bank kollejining direktori qizim menga tashkilotchiliging yoqib qoldi. Sen shu bank kollejida kamolot yetakchisi bo'lasan va o'sha o'qituvchiliging bilan birgalikda kamolot yetakchiligini ham olib borasan dedilar. Shu o'sha ko'proq menga yoshlar bilan ishlash, yoshlarni o'sha tashabbuslarini olib chiqish, ularning iqtidorlarini ko'rsatish, o'sha tadbirlarda faol ishtirok ettirish ko'proq yoqqanligi uchun dars o'tishdan ko'ra ko'proq men aynan o'sha yoshlar bilan birgalikda ishlashni ko'proq afzal bilganman va bir necha tadbirlarda Qarshi shahridagi o'sha bank kolleji respublika bosqichlarida, viloyatlarda doimo faqatgina birinchi o'rinda olishgan. Biz tanlovlarga borganimizda Qarshi bank kolleji keldi deyssa, bo'ldi, baribir Qarshi bank kolleji birinchi o'rinda oladi deya boshqa kollejdagi tengdoshlarimiz birdaniga taslim bo'lishardi. Va undan keyin baribir yoshlar bilan ishlash ko'proq meni hayotimda katta o'rin egallaganligi uchun o'sha tizimda ta'lim tizimidan chiqib, aynan yoshlar hayotida o'zimni faoliyatimni olib bordim. 2020-yili Qarshi shahrida Kamalak bolalar tashkiloti raisi bo'lib boshladim. Yoshlar ittifoqida ishlaganimdan keyin 2021-yil yoshlar ishlari agentligi tashkil topdi va o'sha yoshlar ishlari agentligi Qashqadaryo viloyat boshqarmasida 5 tashabbus bo'lim boshlig'i sifatida ish boshladim. U yerda ham juda ham ko'p ishlarni amalga oshirdik, ko'p yangi tadbirlar qildik. Aynan 2020-yili Qizlar ovozi klubi tashkil topgan o'sha aslida, lekin biz 2021-yil o'sha Qashqadaryoda ilk marotaba Qizlar ovozi klubini tashkil etdik. Faoliyatimizda juda ham o'sha Qizlar ovozi klubida juda ham ko'p tadbirlarni amalga oshirdik. Barcha qizlarni o'zini safida yig'a oladigan bir ajoyib bir maktab bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Biror bir sohada faoliyat yuritayotgan har bir inson albatta o'z ishi orqali jamiyatga, odamlarga foydasi tegishini istaydi. Shuning barobarida o'zi ham yuksalib boraveradi. Xo'sh, ko'rsatuvimiz qahramonlarining bu boradagi qarashlari qanday? Rostini aytadigan bo'lsa,
Kamalligi bolalar tashkiloti bu hayotimdagi eng katta maktab. Chunki tashkilotdan juda ko'p narsa oldik. Qaysidir ma'noda tashkilot bizga mas'uliyatli bo'lishni, nafaqat o'zimizni, balki tengdoshlarimiz hayotini ham yaxshilashga imkon berdi. Biz viloyatda yoki hududimizda qaysidir muammolar yuzaga kelayotgan vaqtimizda biz o'zimizni ayblardik. Nimaga shunaqa muammolar kelyapti? Demak, biz ishlamayapmiz. Demak, biz maktab o'quvchilari uchun loyihalar qilmayapmiz degan savollarni berardik va bu o'z o'rnida mana sal ulg'ayganimizdan keyin tushunib yetdimki, sardorlik bu bizga bo'lajak rahbar sifatida shakllanishimizga katta maktab bo'ldi va o'z tashabbuslarimizni ma'lum bir auditoriyada o'tkazish va aynan o'tkazgan tashabbuslarimizning natijalarini ko'zimiz bilan ko'rish imkonini berdi. Va aynan kamalak sardori bo'lgan vaqtimda bolalar bilan loyihalar qilayotgan vaqtimizda yoshi katta insonlar, mutaxassislar harakat qilib loyihalar o'tkazishi mumkin, lekin qachonki bola o'zining tengdoshi bilan birgalikda bir loyihaga erishsa, unda mas'uliyat bo'ladi va haqiqiy sog'lom raqobat muhiti paydo bo'ladi. Demak, tengdoshim uddalayapti, qo'ldan kelyapti, nimaga men uddalay olmayman degan savolni bola beradi va u o'z ustida ishlaydi. Sardorlik esa bu katta jamoa va jamoada har bitta insonning muhim pozitsiyasi borligini biz anglata olganmiz va jamoamizda turli qiziqishga ega bo'lgan bolalar bilan turli masalalarni muhokama qilganmiz. Shu vaqtda har bir bola o'z qarashlari, o'z g'oyalaridan chiqib, demak, fikrlarini bildirgan. Faqatgina inson kuchi bilan emas, balki intellektual salohiyati ham kerak ekanligini anglab, ular bir-biriga yordam berdi va shu vaqtda biz jamoada barchamiz o'zimizni, qobiliyatlarimizni, ya'ni soft skill'larimizni yaxshilashga erisha oldik deb o'ylayman. Sardor vaqtimizda bolalar parlamenti loyihalarini qilib, qaysidir ma'noda o'zimizni, haq-huquqlarimizni, bolalar qanday huquqlarga ega bo'lish kerak degan savollarga javob topganmiz. Shu bilan bir qatorda viloyatda imkoniyati cheklangan bolalar uchun Orzular ro'yobida Ko'mak kamalak nomli loyihamiz bo'lardi. Shu loyiha orqali biz imkoniyati cheklangan tengdoshlarimizning uylariga borib, ularni faqat holdan xabar olish emas, balki bilgan bilimlarimizni ulashish, ular bilan do'stlashish, ularni ijtimoiy hayotga moslashishlari yo'lida kichik bo'lsa-da muhim qadamlarni qo'yganmiz. Hali biz ilk tadqiqot davomimizda ilmiy faoliyatni yoshartirish va yosh olimlar safini kengaytirish bo'yicha har darsimda ularga tushuntiraman. Ko'cha-ko'yda yurganimizda odob axloq me'yorlariga rioya etmasdan ba'zi o'rinlarda ushbu so'zlarni buzib qo'llash holatlarini uchratdim va o'sha joyda ko'nglimga tugib qo'ydimki, albatta men ushbu sohada ish olib borishim kerak va olib borayotgan tadqiqotim bilan biz necha yillik tarixga ega o'zbek xalqimiz, har birimizda, har bir jamiyatimizda bobolarimizga borib taqaladigan buyuk-buyuk so'zlar, hikmatli so'zlar, bizning ajdodlarimizning o'gitlari, pand-nasihatlari shu qadar kengki, albatta uni bugungi yoshlarimiz bilishi kerak, bilishi shart. Albatta, axloqqa oid bo'lgan so'zlar hozirgi kunda 200 ga yaqin va uni faqatgina biz lug'atlardan uchratishimiz mumkin. Jamiyatda mana shu 200 ga yaqin so'zlarni barcha yoshlarimiz bilib, o'rganib, unga rioya etsa, albatta mana yuksak ma'naviyatli avlod, yangi O'zbekistonning 3-chi renessansini qura oladigan yoshlar shakllanishiga ishonchim komil. Biz ta'limni tarbiyasiz hech qachon ayro holatda tasavvur eta olmaymiz. Sababi ta'lim qachon sifatli bo'ladi? Albatta, tahsil olayotgan talaba o'quvchilar ma'naviyati va o'zini bilimini chuqur egallab, chuqur anglab olgandagina o'qituvchi hech qanaqa muammosiz dars o'ta oladi. Sababi dars jarayonida jim o'tiring yoki bo'lmasa eshiting, qaranglar, diqqat qilinglar degan so'zlar umuman dars jarayoniga kerak emas. Sababi ta'lim sifatli bo'lish uchun faqatgina fan va mavzuni o'tirish uchun albatta o'tirgan talabalarimiz ma'naviyatli va yuksak bilimga ega bo'lib, bilimga chanqoq yoshlar bo'lishini, ularning ko'zlari yonib turishini, faqatgina bilim va aynan ilmga qarab intilayotganliklarini ko'rib dars o'tsak, biz yanada chuqurroq bilim bera olishimiz va albatta mavzuni ichiga kira olishimiz mumkinligini endi o'qituvchi bo'lgandan keyin o'z tajribamdan ko'ra boryapman. Bir narsani quvonch bilan aytamanki, yurtimizda tadbirkorlarga juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Shu tufayli men Shahrisabz shahrida Shahrisabz hunarmandlar klasterini tashkil qilganmiz. Bu Shahrisabz hunarmandlar klasterimizda 32 nafar doimiy ishchi ishlaydi. Bundan tashqari 80 dan ortiq kasanachilarimiz bor, xonadonlarga beramiz. Klasterimizda 130 dan ortiq turli mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Birinchi navbatda biz atlas to'qiymiz. To'qigan atlaslarimizdan liboslar yaratamiz. Keyin kashtachiligimizdan dubbi, kashilok, sumka, keyin kamzul, kostyum, keyin qapchiqlarimiz bor, keyin sharflarimiz bor.
Asosan ki ipak gilamchiligimiz bo'yicha ipak gilamlar to'qiymiz. Bundan tashqari ustoz-shogirdlik an'analarimiz yo'lga qo'yilgan. Hozirda o'zim 2-sonli musiqa maktabida zargarlik yo'nalishi bo'yicha va dizaynerlik yo'nalishi bo'yicha o'g'il-qizlarga dars berib kelyapman. Ularga qadimiy hunarsizlarimni o'rgatayotganimdan juda ham xursandman. 2022 yil yanvar oyida Shahrisabz shahrida Yoshlar ishlari agentligi bo'lim boshlig'i sifatida faoliyatimni boshladim. Boshida ish boshlaganimda to'g'risini aytsam, Shahrisabz shahrini yoshlari, Shahrisabz shahri qanday qabul qilar ekan degan savol juda ham ko'p qiynardi, lekin bu yerda ham o'sha bitta jamoa bo'lib, bitta oila bo'lib, yoshlar bilan birgalikda, sektor rahbarlari bilan birgalikda bu qo'rquvni yengib o'tdim. Va hozir Shahrisabz shahri mani o'sha ikkinchi uyimdek bo'lib qolgan. Bu yerda ham yoshlarimiz bilan birgalikda juda ham ko'p yutuqlarga erishdik. Davlat xavfsizlik xizmati kubogida viloyatda yigitlar o'rtasida hamda ilk marotaba o'tkazilgan qizlar o'rtasida bo'lib o'tgan tadbirda birinchi o'rin degan. Shahrisabz shahrining Namaton mahallasi qizlari birinchi o'rinda olishdi. Futbol bo'yicha mini futbolda birinchi o'rinda olishdi. Juda ham hayajonli daqiqalar bo'ldi. Ular professional futbolchi emas. Oddiy mahallaning qizlari. Ular futbol o'ynab ko'rmagan. Eng qizig'i shunda. Va o'sha futbol o'ynab ko'rmagan qizlarimizni futbolda ham o'zlarini ko'rsatib berishlari va birinchi o'rinda olishlari bizani mana shu Shahrisabz shahar uchun yana ham katta bir yangilik bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Undan tashqari yoshlarimizni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tashabbusimiz, iqtidorimiz, kuch-qudratimiz vatan uchun shior ostida bo'lib o'tgan tadbirda Shahrisabz shahri birinchi o'rinda olib, 3 million so'mlik voucher bilan taqdirlandi. Bu degani Shahrisabz shahrida yoshlar uchun katta kreativ park barpo etiladi degani. Shahrisabz shahrida jami 27706 nafar 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz bo'lsa, biz ko'proq urg'uni mana shu yoshlarimizni bo'sh vaqti qanday o'tyapti hamda ularni nima muammo takliflari bor. Birinchi navbatda yoshlar bilan yetakchilar bilan birgalikda xonadon-xonadon yurib, ularning muammolarini o'rganib chiqib, yoshlar balansini shakllantirdik. Ko'pgina xotin-qizlarimizni zamonaviy kasblarga o'qitdik va ularni kelajak kasblari loyihasi bo'yicha ham ularni turli tillarni o'rganishlari uchun ularni o'sha to'lovlarni qilib berdik va ko'pchilik qizlarimizni ustoz shogird an'anasi asosida o'sha ustozlarimizga hunarmand opalarimizga shogird qilib qo'ydik. Hozir ko'p qizlarimiz o'sha subsidiya asosida tikish mashinalari bilan ta'minlandi. Shahrisabz shahrida ham o'sha qizlar ovozi klubini joriy etdik. O'ylaymanki, bu qizlar ovozi ham o'zini maqsadiga erishadi va ko'plab qizlarning haqiqiy chinakam ovoziga aylana oladi deb o'ylayman. Ko'rsatuvimizning qisqa savol-javoblar deb nomlangan qismiga yetdik. Bu orqali faol xotin-qizlarimizning yana ko'plab o'ziga xos jihatlarini bilib olamiz. Qaysi rangni yoqtirasiz? Oq va moviy ranglarni yaxshi ko'raman, chunki oq va moviy ranglarga qaragan vaqtda inson tinchlanadi. Asosan yashil rangni yoqtiraman, sababi tabiat, jonli manzara. Qizil qaynoq rang e'tiborni juda ham tez jalb qiladi. Kelinlarga ayniqsa qizil rang juda yarashadi. Aynan ko'k rangni juda ham yaxshi ko'raman, chunki musaffolikni bildiradigan rang. Siz yoqtirgan gul? Gulni qaysiligi muhim emas, qanaqa kayfiyatda berilganligi muhim. Tabiatda jonli ravishda o'sib turgan gullar meni juda ham quvontiradi, sababi u bitta menga emas, balki butun jamiyatga manzara bera oladi, butun jamiyatni quvontira oladi. Menga uzilgan gullar yoki alohida kesib berilgan gullar yoqmaydi, sababi ular ma'lum vaqt o'tgandan so'ng albatta so'rib qoladi. Atirgul? Atirgulni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rgan faslingiz? Ko'proq yoz fasli yoqadi, chunki o'zim ham shu yoz faslida tug'ilganman. Yoz fasli yaxshi, chunki ko'p insonlar misol uchun dam olishi mumkin. Men yoz faslini yaxshi ko'raman, chunki miriqib ijod qilamiz, dam olamiz. Men o'zim bahor faslida tug'ilganman. Yangilanish, yasharish fasli bo'lganligi uchun yaxshi ko'raman. Ayni bahor faslida tug'ilganligim uchun bahorni juda ham boshqacha yaxshi ko'raman. Eng yaqin do'stingiz? Eng yaqin do'stim o'zim va ko'proq maslahatlashaman onam bilan va hayotdagi ustozlarim bilan maslahatlashib turaman. Albatta, insonga do'st inson uchun o'zi yoki bo'lmasa uni ota-onasi bo'ladi. Hayotda meni eng yaqin do'stim turmush o'rtog'im. Eng yaqin do'stim o'zim. Sizni qattiq xafa qilishdi. Ish faoliyatingizda shu inson bilan ro'baro keldingiz. Qanday yo'l tutasiz? Agar kimdir bilan bir ziddiyatli vaziyatlar bo'lib qolsa, kimdir bilan tortishib qoladigan bo'lsam, o'sha narsani, o'sha jarayonni o'zida unutaman. Biz shunaqa insonlarimizki,
tog bilan uchrashmasligi mumkin, inson bilan albatta uchrashib turadi. Men ham o'z-o'zidan xafa bo'ladigan insonlardan emasman. Birovlar uchun albatta asab kayfiyatimni buzmayman, lekin agar kimdir ko'nglimga og'ir botib, og'ir gaplarni aytsa, yanada yuksalib, o'z kasbimni mohir pedagog sifatida yangi natijalarga erishib, ularga javob berishim mumkin. Juda ham qattiq xafa qilishsa, o'sha daqiqada o'sha insonni yomon ko'rishim mumkin, lekin qayta uchrashganimizda hamma narsani unutib, o'sha oldingidek munosabatda bo'lishda davom etaman, lekin baribir yuragimda u xafa qilganligi qoladi. Agar men shunday vaziyatga tushib qolsam, meni xarakterim hamma narsani esimdan chiqarib yuboraman. Hech narsa bo'lmaganday gaplashib, ish boshlab ketaveraman. Hayotdagi eng quvonchli kuningiz? Hayotimda quvonchli kunlarim juda ham ko'p va umid qilamanki, bunaqa quvonchli kunlar bardavom bo'ladi. Eng ko'p xursand bo'lganim, aynan o'sha kelajak bunyodkori davlat mukofoti bilan taqdirlangan vaqtim, ota-onam bexabar bo'lishgan, ya'ni men Toshkentga borgan vaqtimiz tadbirda ertalab qo'ng'iroq qilib chaqirishgan va shu mukofotni qabul qilib kelganimdan keyin telefonda ko'pchilik internetda ko'rgan xabarlarni o'qishgan, dadam ham ishda bo'lganlar, ayam ham ishda bo'lganlar xabardor bo'lishmagan. Ustozlarim telefon qilib aytishgan, lekin mana shu uni ahamiyatini qaysir ma'noda ular o ma'lumot eshitishganidan keyin baribir hali o'zimdan eshitmaganligi uchun ular mendan qo'ng'iroq kutishgan va shu dadamga telefon qilib, dada tabriklang, aytgan vaqtim dadam rahmat qizim, sen bilan faxrlanaman degan gaplari o'sha judayam katta kuch bergan. Judayam ko'pchilik ayamga aytarkanda, qizing faqat tadbir yuradi, viloyatma viloyat yuradi, undan ko'ra o'qishiga ko'proq e'tibor qaratsa bo'lmaydimi, nima foydasi bor o'zi shu yoshlar tashkilotini, nimaga kerakmi o'zi shunaqa deb ko'pchilik, endi ayam menga bildirmagan u jarayonlarni, lekin ayamga shunaqa savollarni ko'pchilik so'ragan ayamda va men muddatdan oldin talaba bo'lgan vaqtim aynan o'sha insonlar shunaqa chiroyli gaplarni gapirgan insonlar birinchilardan bo'lib ayam tabriklagan. Men uchun quvonchli bo'lgan kun dissertatsiyamni himoya qilgan kunim, sababi katta insonlar, katta olimlar davrasida men hali endi ilmiy daraja uchun harakat qilib boshlagan bir yosh sifatida borgan bo'lsam, birinchi mas'uliyat bu katta mendagi hayajon va albatta ushbu jarayonda ota-onam ham ishtirok etishadi, ustozlarim ishtirok etishadi. Shunchalik olgan bilimlarimni ko'rsatib berishim kerak va so'z berilgan paytda siz endi shu kungacha kimga minnatdorchilik bildirmoqchisiz, kimga tashakkurlaringizni bildirmoqchisiz, sizga navbat beriladi va menga o'sha navbat berilgan paytda hammaga rahmat aytib chiqdim. Ustozlarimga, shu kasb tanlaganim, kim menga yordam bergan bo'lsa hammaga, oxirida ota-onamga kelgan joyda meni tilim aylanmay qoldi. O'sha joyda shunaqa hayajonam, shunaqa xursandmanki, chunki otamni ko'zida, onamni ko'zida yosh aylanib turgan paytda men gapira olmadim. Qaysi birini aytsam? Hayotdagi quvonchli kunlarim juda ham ko'p. To'g'risi qaysini aytishni ham bilmayman. Farzandlarim, oilam doim tinchligi, yonimda bo'lishi har kun quvonchli kunimdan. Hayotdagi eng quvonchli kuni baribir har bitta ona uchun o'sha farzandini yutug'i uni eng quvonchli kuni hisoblanadi. O'sha aynan men uchun quvonchli kun 16 yoshli o'g'limning talaba bo'lgan kuni. Har bir insonning kelajakda o'z oldiga qo'ygan maqsad va rejalari bo'ladi. Uzun hayot yo'lida ular sari odimlaydi. Endi ishtirokchilarimizning maqsad va rejalariga to'xtalamiz. Kelgusidagi rejalarim, oliy ta'limdagi tahsilim davomida o'z mutaxassisligimga alohida mehr qo'ydim va shu nuqtai nazardan pedagog sifatida faoliyatimni davom ettirish niyatim bor. Hamda xalqaro tashkilotlarda faoliyatimni davom ettirgan holatda aynan ta'limda va pedagogikada hali ochilmagan mavzularda ilmiy ishlar qilish va mamlakatimiz rivoji uchun boshqaruv sohasida demak o'z imkoniyatlarimni sinab ko'rish niyatidaman. Hozirgi kunda 26 yoshimda filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktor dissertatsiyam himoya etgan bo'lsam, 30 yoshimgacha xudo xohlasa filologiya fanlari doktori degan ilmiy darajani olishga astoydil bel bog'laganman va hozirgi kunda doktorlik mavzuim ustida ish olib boryapman. Biz uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda bundan keyin ham ishchilar sonimizni ko'paytirib, ayollarimizni ishli qilib, bandligini ta'minlab, bundan-da ko'proq yutuqlarga ega bo'lishga harakat qilamiz. Bugungi kunda qizlarimizga berilayotgan imkoniyatlarni sanog'iga yeta olmaymiz va ularga ular har sohada o'zini faolliklarini yana ham ko'rsatishlarini chin dildan xohlayman va so'zim so'ngida 11 oktyabr xalqaro qizlar kuni munosabati bilan barcha qizlarimizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Ularning keyingi faoliyatlarida yanada o'zlarini har sohada ko'rsatib, jamiyatimiz taraqqiyotiga o'zining hissasini qo'sha oladigan qizlar bo'lishiga ishonaman.
Albatta, bugun viloyatimizda faoliyat yuritayotgan ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan faol xotin-qizlarimiz juda ko'pchilikni tashkil etadi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida ular faoliyati haqida ham to'xtalib o'tamiz.